Assalomu alaykum qadrli obunachilar. Sizlarga ajoyib bo'lgan joy topdim. PlayStation xona. Manzilni tushuntirsam, bu tomon Ibrat bozor, bu tomon esa birinchi maktab, 3-maktabdan kelish joyida yangi PlayStation xona ochilibdi. PlayStation xonani hozir obzorni qilib ko'rsataman sizlarga. PlayStationlari yangi. Pultlarida hech qanaqa muammo bo'lmaydi. Nasib bo'lsa, PlayStationlar hammasi bemalol o'rtoqlarimiz va jo'ralarimiz bilan kelib, shu PlayStation xonamizga maroq olib dam olsanglar bo'ladi. Bu yerda barcha sharoitlar bor. PlayStationlarimiz ko'rib turganlaringizdek barchasi yangi. Joylari ham juda ham yaxshi turibdi. Soati 15 ming so'mdan 1 soat o'ynaganlarga 15 ming so'm. Nasib bo'lsa, shu PlayStation xonamizda bir chempionat qilamiz. Nasib bo'lsa, butun Kattaqo'rg'onliklar PlayStation 3, PS13 o'ynaydiganlar uchun ajoyib bo'lgan chempionat qilamiz. Keyingi postlarimizni kutinglar. Inshaalloh manfaatli bo'ladi. Yutuqli o'yinlar ham bo'ladi hammasi. Ushbu PlayStation xonamizda PlayStation 3, PlayStation 4 va PlayStation 5 hammasi bor.